Shu joyi chuqurga qilishim kerak, lekin болгарка yetmayapti diska. Ko'rishinglar mumkin, bunga bitta zo'r yechim bor. Болгарка ga e'tibor beramiz. Ko'rishinglar mumkin, ускилиga bitta e'tibor beramiz. Hozir sizlarga men bu joyi chuqurga qilib ko'rsataman. Ha, mana bu yechishini ko'ryapsizlarmi, qaranglar. Bitta ishlatamiz, bitta. Mana o'zinglar ko'rishlar mumkin, qanaqa шкурка qilib qo'yapti. Xuddi shunaqangi yangi болгарка miz kelgan, buni узкий ligiga e'tibor beramiz. Shunaqa joylarda bemalol ishlatsanglar bo'ladi. И болгарка ga e'tibor beramiz, qaranglar. Ishlatayotgan vaqtinglarda mana knopkadan qo'lma aylanadigan bo'lsa, o'zi avtomat o'chadi. Bu yerda регулировка lari ham bor, bemalol baland past qilib ishlatsanglar bo'ladi. 6 ta скорость li bo'ladi. Endi ishlashiga o'zinglar baho berasizlar, qaranglar. Mana. Oppa. Ko'taradigan bo'lsam o'zi o'chib qoladi. Hozir набор da nima chiqadi ko'ramiz, kelinglar. Komplektida o'zini nimalari chiqadi? Komplektda perchatkasi chiqyapti, maskasi chiqyapti, и mana bunaqangi очки si chiqyapti, qaranglar. Mana bunaqa konvertda o'zini kitobi ham chiqyapti. Men pul bor deb o'yladim-da buning ichida. Mana гарантийный talonlari bilan hamma narsasi bor. O'zini ikkita katta batareykasi, 20 volt 4 amperlik и katta быстрая зарядка si mana ko'rishinglar mumkin. O'zida mana bu yerda ключ i ham bor. И mana bunaqangi o'zini наушник i ham bor. Ko'rib turgan xuddi shu komplektinglarni narxi akalar 145 dollar chiqadi. Kim kerak bo'lsa, pastda nomerga murojaat qilasizlar. Bu bilan bemalol temirlarni ham kessanglar bo'ladi. Bitta kesib ko'rsatib beraman. Кожух iga hech qanaqangi ключ shart emas, bemalol o'zingizlarga moslab ishlatsanglar bo'ladi. Mana tagida bitta knopka bilan surib ishlataverasizlar bemalol. Bizga shu gradus kerak, shu holatda ishlatamiz. Ketdi. Kuchiga o'zinglar bitta bahoni berib ko'rasizlar. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz, obuna bo'lish esdan chiqmasin.